Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Real Estate bilan kuzatib borayotganlar. Mana yana bitta obyektimizni videosini qilib beramiz. Chalkovskiyda joylashgan. Juda bir boshqacha shu obyektimiz. Необычный планировка. Tashqaridan mana kirishki сразу uyga kiriladi. Uyga kirganda, mana yo'l ichidan kirib keladi. Uyga kirganda сразу chap qo'lda oshxonamiz mana. Oshxonamiz juda katta. Bitta bemalol kuchni mebellarni qo'ygandan keyin stolovisini ham shu yerda qo'yarsa bo'ladi bemalol. O'tiradigan joy ham qilib qo'ysa bo'ladi, rosa katta. Keyin bu yerda mana zal. Zalimiz. Bu birinchi qavat. Sanuzeli, anette bana paraçkaya joyayan var. Sanuzelam kottu. Bu holumuzu Çalkovskiyda joylashgan, iki sotuq. Holu orqada, oldi tarafta holusu yok. Endi holusu kak zilone zona var. Maşini koyuşke joy var, kiti koyuşke. Asnavnun holu bir oda. Degan bu uyimizni oldi tarafi ikki qavat bo'lyapti, mana bu orqa tarafi bitta xona, mansardning xona bo'lyapti. Mana hovli, orqa hovli bemalol tapchan, letniy kuchni bemalol shu yerga joylashtirsa bo'ladi. Ikkinchi qavatga chiqamiz endi. Pastda bitta kuchni, bitta zal bo'lyapti. Ikkinchi qavatga chiqamiz endi. İkinci kavattı çıkandı, sırası çok kolu sanuzel, o bir şey ikinci kavattı ki düşü oluyor falan uzun. Bu da bana bitti, Zetskaya komutu. Bir arada yine bitti, İspanyol'a uzun sanuzel falan. Düşü oluyor falan uzun iki, İspanyol'un. Bu uşu boyu mansard nitipli xonamiz. Patologlari baland. Shu mana oynani yoniga kelganda ham baland patolog. Bitta xona shunaqa. Tepada 3 ta spanli, 2 ta sanuzel. Birinchi qavatda bitta zal, bitta sanuzel, bitta kuchni bo'ldi. Padovanni ko'rsatamiz. Padovga tushganda kachelni mana. Jinni komnata. Keyin mana bitta padovan katta xona. Bemalol kinoteatr, detskaya plashadka. Kimga shu foydalanish uchun qanaqa xona kerak bo'lsa, bemalol foydalansa bo'ladi. Sizlar bilan Real Estate Murod, nomerimiz 90 806 40 40. Xizmatli bo'lsa, bemalol o'zimizga telefon qo'yinglar. Ana kimdir men tanishman, bunaqaman, bunaqaman, men gaplashib beraman desa, biz o'zimizga qo'yinglar, chunki ko'p eshitib qolganmiz. Okay, bizani obyektni joylashtirmayapsiz-u deb kimdirlar bizni tanishimiz deb olib joylashtirib berishadi deb bizaga chiqib joylashtira olmayotganlar bo'ladi. Shuning uchun o'zingizlar qilib qo'yinglar. Uyingiz bo'lsa sotishga yordam beramiz. Uy olmoqchi bo'lsangiz ham olishga yordam beramiz. Mana yana finalni kuchnamiz. Real Estate Murod 90 806 40 40.